assalomu alaykum hammaga my deal ket life oshxonasiga xush kelibsizlar bugun biz sizlar bilan juda ham mazali yumshoqqina chiqadigan uy nonlarini tayyorlab ko'ramiz birinchi bo'lib 250 ml ellik su, millilitr sut ikki yuz suv yaxshilab tekshirib ko'ringlar issiqroq bo'lishi kerak unga 2 osh qoshiq shakar solamiz bir osh qoshiq дрожа va bir osh qoshiq tuz solib yaxshilab aralashtiramiz endi unga yarim peyladan sal ko'proq qilib un solib yaxshilab aralashtirib olamiz va 10 daqiqaga apara bo'lib chiqishini kutish uchun ustini yopib qo'yib qo'yamiz mana oradan 10 daqiqa o'tdi endi unga ozgina un solamiz taxminan 2-3 stakan un soldim va yaxshilab aralashtirib olamiz xuddi shunaqa massa bo'lgandan keyin unga 200 g margarin yoki saryog'imizni eritib solamiz va yaxshilab yumshoqqina xamir qoramiz xuddi shunaqa ko'rinishda xamir bo'ladi yumshoqqina qo'lga ozgina yopishadigan xamir bo'lishi kerak qo'linglar bilan yaxshilab mushtlashinglar kerak bo'ladi endi uni ustini yopib alohida idishga solib bir soat bir yarim soatga oshirgani qo'yib qo'yamiz mana oradan bir soat vaqt o'tdi xamirimiz oshib chiqdi endi uni yana bir marta mushtlab bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi xohlasanglar kichkinaroq bo'lakka xohlasangiz katta katta bo'lakga bo'linglar u noninglarni shakliga qarab o'zinglarni xohishingizga qarab bo'laverasizlar manda xuddi shu retseptdan ta dona bo'lay chiqdi endi o'zimizni xohishimizga qarab xohlaganinglarcha bezayversanglar bo'ladi o'rtasiga chakichda urib olamiz endi oddiy kulcha non tayyorlaymiz uni faqat ichlarini xuddi shunaqa bosib chakichda urib chiqsangiz bo'ladi Men har xil shaklla berdim endi ustini yopib yana 10-15 daqiqaga oshirgani qo'yib qo'yamiz endi buni ham o'rtasiga boshqacha gul shaklida bosib chiqdim endi oradan 15-20 daqiqa o'tgandan keyin uni ustiga tuxum surib ustidan sedani sepamiz endi qizib turgan 180 yuz sakson darajaga yigirma besh o'ttiz daqiqaga qo'yib olamiz endi patir tayyorlab ko'ramiz xuddi shunaqa yoyib olib 8 bo'lakka bo'lib xuddi shunaqa qilib ustma ust yopishtirib chiqamiz chetlarini ham hamma yog'ini bir xil qilib yopishtirishga harakat qilinglar endi o'rtasidan xuddi shunaqa yog'och qoshiq yoki o'qlov bilan bosib tepadan pastga qarab buraymiz va chetlarini sekin bosib qo'yamiz endi piyozli non tayyorlaymiz ikkita dona piyozni mayda qilib to'g'rab olamiz bitta kichkina qoshiqda tuz solamiz va yaxshilab aralashtirib qo'yamiz endi xamirimizni yoyib olishimiz kerak bo'ladi o'rtacha yupqalikda yoyamiz va tayyorlagan piyozimizni solamiz sekin somsani xamirini o'raganda o'rab olishimiz kerak bo'ladi o'rab olganimizdan keyin xamirimizni sekin astalik bilan yoyamiz va bu nonlarimizni ham 180 darajada 25-35 daqiqada pishirib olamiz mana nonlarimiz tayyor bo'ldi hammanglarga yoqimli ishtaha tilayman albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar hammanlarga yoqadi degan umiddaman endi ko'chadan non olmiysizlar degan umiddaman agar videoimiz yoqqan bo'lsa retseptimiz yoqqan bo'lsa albatta layk like bosib komentariyada izohlaringlani qoldiringlar kanalimizni qo'llab quvvatlash uchun do'stlaringlar bilan videolarimizni ulashinglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar